Oldingi safar şu akamızdan çıkorganımızga videomuzdaki barça koyulu hamısı Toshkent vilayatiga Toshkent o'ziga xullas kalom o'shoqqa ketdi. Hoca akalarımızdan bittasi oldi hamasını bir martaga hamasını olup dastavka qilib berdik dedilar akamız demek hamasi bir joyga dastavka bo'lgan. Bu yangi partiyasi Inamarka qo'ylarga o'tgan safar ulgurmay Telegramga yozib qoldirgan akalarimiz bor. Telegramga yozib qoldirgan akalarimiz uchun bu ulgursangizlar mana bu partiyadan o'tsangizlar bo'ladi chunki Inamarka qo'ylarni udarlari kelgan ham yirik ham eti badani zo'r. Ham videomuzu oxirigacha ko'rsangizlar 3talik 2talik tuqqan varianti ya'ni 3talik tug'adigan qo'ylarimizni ispoti bilan desak ham bo'ladi bu narsani. Qo'chqor so'raganlarga demak qo'chqorlardan ham bor. Shishak qo'chqorlarimiz, bu qo'ylarimiz orasiga yurgan qo'chqorimiz ham bor. Demak, hammasini to'liq ma'lumotini berib o'taman. Mandan qolib ketadigan ba'zi bir ma'lumotlar bo'lsa, demak ekran yuzidagi telefon raqamlar sizlar uchun 24 soat ishlaydi. Assalomu alaykum qadrli YouTube ishqibozlari va Buxoro UZ kanalini muntazam kuzatib boruvchi muxlislari, qadrli obunachilar. Hafta kuniga juma 2023-yilning 13-oktyabr kuni. Demak, bugungi videorolikimiz Telegramdan kelib tushgan videorolik bilan davom ettiramiz. Videoroliklarimiz ma'qul bo'lsa, bitta-bitta like bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Qoraquloq ishqibozlari ekranga yaqinroq o'tirib o'ringlar chunki bugungi videorolikimiz o'ta udar, o'ta zo'ridan bo'ladi. Chunki bugungi videorolikimizda qo'y qo'zlar anchagina serob akamizga. Bular 3talik, 2talik, 3talik tug'adigan qo'ylarimiz bularni nashta tug'ishiga, yeb ichishiga akamiz o'zi garantiya beraveradi. Shunga qarab aloqaga chiqaverasizlar, narxlarini ham xuddi shunday o'zlaringiz kelishib olaverasizlar. Men qo'limdan kelgancha ma'lumotini berib o'taman. Mandan qolib ketadigan ba'zi bir ma'lumotlar bo'lsa, akamiz o'zlaridan olaverasizlar. Telefon raqamlari qoldiriladi ekran yuziga. Xo'p, birinchi o'ringa qo'y qo'zlarimizdan boshladik. Bular hammasi Inamarka qo'ylarimiz, eti badani zo'r ham yirik qo'ylarimizdan 2ta, 3ta tug'adigan varianti. Narxlarga keladigan bo'lsak, hozirda bularning narxi 3 million so'mdan narx aytilibdi. Albatta, bu aytilish narxi kelishtirib beriladi. Orasiga yurgan bitta qo'chqorimiz narxiga keladigan bo'lsak, 6,5 million so'm narx aytilibdi. Albatta, u ham kelishtirib beriladi. Dastavkasi ichiga xudo xol. Xo'p, qo'y qo'zlarimizni aytib o'tganimda, videomizni oxirigacha ko'rsangizda tuqqan varianti, ya'ni 3talik bolaligi bor, 2talik bolaligi bor, qaysini bolasi qo'chqor, qaysini bolasi urg'ochi, ular haqida ham ba'zi bir ma'lumotlarni aytib o'tamiz. Qo'ylarimiz 1-qorindan 3-qoringacha, ya'ni 2-qorin, 3-qoringa bo'g'oz qo'ylarimiz, ichiga mana shu qo'chqorimiz, gigant qo'chqorimiz yuribdi, shu qo'chqorimizdan bo'g'oz va ya'ni zotini olsangizlar bo'ladi bu qo'y-qo'zlarimiz. Keyingi qo'ylarimiz qora qo'ylarga yo qashqa qo'yiga qiziqadigan akalarimiz bo'lsa, bular ham 2-qorin tug'ishi, 2-qoringa bo'g'oz tayyor yelin qilgan oq qo'ylarimiz ham xuddi shuna. U oldinga ko'rsatib o'tgan videomiz oldida boshiga turgan qo'ylarimiz ham hammasi bo'g'oz tayyor yelin qilgan. Bu qo'ylarimiz ham xuddi shuna yelin qilgan tayyor qo'ylarimizdan. Bular ham 2talik tug'adigan varianti. Narxiga keladigan bo'lsak, bular ham 3 million so'mdan aytilibdi. Bular ham albatta kelishtirib beriladi. Hammasini aytilish narxini ichiga O'zbekiston bo'yicha dastavkasi bor. Qoraqalpoq deysizlarmi, Xorazm deysizlarmi, bu yoq Toshkent vodiy tomonlardan kim telefon qilsa, shu qo'y qo'zlarimiz yetkarib beriladi. Ya'ni uylaringizgacha yetib boradi. Chet davlatga yurgan akalarimiz bo'lsa, ular ham telefon qilsangizlar, kimdir o'tirib qolsa, kimdir yurakga o'tirib qoladigan qo'y bo'ladigan bo'lsa, shularni orasidan screenshot qilib tashlasangizlar, screenshot orqali mana shu qo'y menga kerak desangizlar, shu qo'ylarimiz sizlarni imminda uylaringizga yetib boradi. 3 million so'mdan narx aytilibdi 2talik tug'adigan qo'ylarimiz. Keyingisiga o'tamiz. 2ta tuqqan varianti. Bir bolasi qo'chqor, bir bolasi urg'ochi. Narxi 5,5 million so'm narx aytilibdi qo'yimiz 2-qorin tug'ishi. Yosh qo'ylarimizdan xudo xolasa ancha yillar foydalanasizlar bu qo'y-qo'zlarimizdan. Chunki xolasangizda qo'chqori ham bor, xolasangizda urg'ochisi ham bor. Demak, aralashiga bu qo'yimiz 2ta bolali qo'ylarimizda. Ya'ni bu safarga ham xuddi shuna 2ta tug'adi. Qo'yimiz o'zi qayta bo'g'oz bo'lgan deyaptilar akamiz. Demak, qayta bo'g'oz bo'lgan bu qo'yimiz. Bolalari bo'g'ozmas, bitta bolasi bo'g'ozmas, ikkinchisi qo'chqor aytib o'tganimdek, hali yoshroq, biroq 2 oy oralig'ida bu bolasi ham demak bo'g'oz bo'ladi, xudo xolasa. Lekin qo'yimizni o'zi bo'g'oz deyaptilar, demak bo'g'oz bu qo'yimiz. Demak, keyingi ona bola qo'yimizga o'tamiz. Keyingi ona bola qo'yimiz bu 3talik tuqqan varianti. 3talik tuqqan varianti qo'yimizni o'zi qayta bo'g'oz bo'lgan. 3ta bolasi ham urg'ochi, ya'ni ko'paysin variantidan, ko'paysin variantini o'zlaringiz bilib olaverasizlar. Bir martaga bular nashta bolalasa, xudo xolasa agar 3tadan bolalasa, hisob kitobini o'zlaringiz qilib olaverasizlar. 3 6 9 9 3 12 12 onasini o'zi 3ta tug'sa, demak 15 bir martaga ko'payishi 16taga ko'payadigan qo'y-qo'zlarimizdan. Xo'p, xullas men to'g'ri hisobladimmi yo'qmi, u yog'ini o'zlaringiz hisoblab olaverasizlar. 3ta bolasi ham urg'ochi, narxi
7,5 milyon so'm narxi aytilibdi. Albatta bu ham aytilish narxi kelishtirib beriladi. 7,5 million so'mning ichiga, demak, O'zbekiston bo'ylab dastavkasi bu, onasi qayta bo'g'oz bo'lgan, bollari 50 ga 50 bo'g'ozligi. Ya'ni o'ziga teng bo'lgan qarib bu bollarimi. Keyingi ona bola qo'yimizga o'tamiz. Onasini o'zi bo'g'oz, 3ta bolasi bor. 3ta bolasini, demak, 2 bolası urg'ochi, 1 bolası quchqochqor buni. Demak, 2 bolası urg'ochi, 1 bolası quchqochqor. Qo'yimiz 3-chi qorin tug'ishi. Narxiga keladigan bo'lsak, demak, buning narxi 6,5 million so'm narx aytilibdi. Aytib o'tganimda, buni ham aytilish narxi 2 bolasi urg'ochi, 1 bolasi quchqochqor. Qo'yimiz o'zi qayta bo'g'oz, 3-chi qorin tug'ishi, 3-chi qoringa bo'g'oz, ya'ni 2 qorin tuqqan, 3-chi qoringa bo'g'oz holatdagi qo'yimiz, demak bu. Narxi 6,5 million so'm narx aytilibdi, kelishtirib beriladi. Videomuz aytganimday davom etib boraveradi. Oxirgacha ko'rsangizlar, zo'r-zo'r qo'chqorlardan ham bor. Xohlasangizlar, u qo'chqorlarni ham narx-navosini bilib olishingiz. Keyingi ona bola qo'yimizga o'tamiz. Keyingi ona bola qo'yimiz bu ham 3-talik tuqqan varianti. Qo'yimiz 2-chi qorin tug'ish qo'ylarimizdan yosh, xudo xolasa buni ham ancha yillar foydalansangizlar bo'ladi. 3ta bolasi ham urg'ochi buni, bu qo'yimizni ham. Qo'yimiz o'zi bo'g'oz 50 50 bo'g'ozligi, bollari hali yosh, xudo xolasa buni ham bollari anchagina katta bo'ladi. Buni ham hisob kitobini o'zlaringiz qilib olaverasizlar. Narxiga keladigan bo'lsak, 6 million so'm narx aytilibdi. Albatta bu ham kelishtirib beriladi. Xo'sh, quy ko'zlarimiz kimga yoqqan bo'lsa, demak, urg'ochi qo'ylarimiz uchun aloqaga chiqaverasizlar. Kimga qo'chqor kerak bo'lsa, 2ta shakka o'tgan yosh qo'chqorlarimiz. Bularni narxiga keladigan bo'lsak, hozirda bularni narxi 6 million so'mdan narx aytilibdi, kelishtirib beriladi. Bu yog'i kimga yoqqan bo'lsa, demak, aloqaga chiqaverasizlar, narxlarini ham xuddi shunday kelishib olaverasizlar. Barchalaringizga yoqimli prosmotr tilayman. Aytilgan narxini ichiga, hammasini ichiga O'zbekiston bo'ylab dastavkasi tekin, ya'ni uylaringizgacha yetib boradigan qo'y qo'zlarimiz. Barchalaringizga yoqimli prosmotr tilayman. Ko'ringlar, maza qilinglar qo'y qo'zlardan.